Belgiyada bezorilar tomonidan o'g'irlab ketilgan tramvayni huquqni muhofaza qilish organlari tezkor chora-tadbirlari natijasida qo'lga olindi. Tramvay, o'ylayapsizlarmi? U tramvay, yana huquqni muhofaza qilish organlarining tezkor chora-tadbirlari. Qanaqa chora-tadbir? Nima, svetni o'chirdinglarmi? Relsda qop ketadi. Tramvay, uni qo'lga olish uchun qilish kerak bo'lgan bitta ish bu kutish kerak. Aylanib depoga keladi qaytib. Boshqa boradigan joyi yo'q. Tramvayda qanaqa qochish mumkin? Eng ko'p qochadigan joyingiz keyin sizdan oldingi tramvayga yetib olishingiz mumkin bo'ldi. Unda yo'l so'rab abgonga chiqib bo'lmaydi. Yo'q, tramvay o'g'irlash o'zi ham zo'r fikrda. Tramvay o'g'irlash kimning fikriga kelishi mumkin? Nima qilasiz o'g'irlab tramvayni? Uni sotib bo'lmasa birovga. Faqat metallomga topshirsa bo'ladi. Lekin uni ham olib borish kerak o'sha qacha. Biror joyda men ko'rmadim. Keyingi bekat metallom oladigan punkt deganini. Ostanovkada shunda topshirib olish uchun yo'q. Uning uchun maksimum bir kun oldin kelishingiz kerak. Metallom oladigan joyga. Assalomu alaykum aka, men sizga ertaga metallom olib kelmoqchiman. Xo'sh, qancha? 50 tonna. Yaxshi. Faqat bitta sharti bor. Qanaqa? O'zingiz chiqib olasiz bekatdan. Qaysi payt kelasiz? Siz sezasiz, yerli qimirlash boshlaydi. Men oxirida qo'ng'iroq chalaman, chiqib olasiz o'sha payt metallom.